1950-yilda Farg'ona viloyati Dang'ara tumani Yashik qishlog'ida dunyoga kelgan aziz ustozimiz Odinaxon Davronova butun umrini ta'lim-tarbiya sohasiga bag'ishladilar. Yosh avlodga bilim berishni hayotining eng ulug' maqsadi deb bilgan ustozimiz o'zining bilimdonligi, talabchanligi va yuksak insoniy fazilatlari bilan yuzlab shogirdlar qalbida mehr, hurmat va minnatdorlik tuyg'ularini qoldirgan haqiqiy ustoz edilar. Aziz ustozimiz Odinaxon Davronova hayotlari davomida nafaqat bilim ulashdilar, balki inson bo'lish, halollik va mehnatsevarlik kabi fazilatlarni ham o'rgatdilar. Ba'zi insonlar hayotdan ketsalar ham ular qoldirgan ezgu izlar hech qachon o'chmaydi. Aziz ustozimiz ana shunday inson edilar. U kishining mehnati, mehri va bergan bilimlari yuzlab shogirdlar taqdirida abadiy yashaydi. Ustozimiz bugun oramizda yo'q, ammo u kishining yorug' xotirasi, ezgu ishlari va shogirdlari qalbida qoldirgan izlari abadiy yashaydi. Sizdek baxtli inson bo'lmasa kerak, a? Gapiring o'zimiz uchun. O'tgandan beri qancha bo'lgan. Alloh yetkazganiga shukr qilamiz. Madinaning ravzasini terlar safsa bepayon, birovga oltindan bir ustunlari nogahon. Qandillari ko'zni olar joy namozi gilamdan. Mushkambar anqtirib tun borni qarabdan. Esdalik bo'lib qoladi, Xudo xolasa 2025-yil 14-iyul